assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari akalar bugun sotiladigan ikkita işte arzon molimiz bor shular haqida ma'lumotlarni aytib o'tamiz eslatib o'tamiz bugun sanamiz o'n yettinchi sentyabr ikki ming yigirma to'rtinchi yil hafta kuniga bugun seshanba bo'ldi bo'g'oz suti bor deganlarga bitta chiroliq bitta yana bitta chiroliq puli yengilidan zo'ridan xudo xohlasa pullarni eshitib işte, mazza qiladiganidanh buguncha ikki dona molimiz bor shular e, endi iloji boricha sizlarga orzonlarini topib harakat qilib olib kelishda davom etamiz bugun napandigim yo'q suti bor ikkalasi ham to'rtinchi oyga yurgan bo'g'ozlar uch oyda to'ldirgan sutlari zo'r yuvoshligi zo'r yeb ichishi hamma yo'g'i joyida ikkalasi akalar mana shundan boshlayveramiz yuvoshlarini men sizlarga ko'rsatib beraman o'zim mana още qimirlamaydi suti bor suti ko'p xudo xohlasa mana sutlari zo'r chap tomonda o'zi ancha muncha mol sog'dirmaydi bu sog'diraveradi endi yetalab bergani hozir imkoniyat yo'q men iloji boricha kelendi yordam ber mana orqalarini ko'rsataman men sherigim to'g'risi dastavkaga ketib -ke -ke qoldi mana taylari xaltalari mol. mana molni baqqanim yo'q ulgiganim yo'q to'g'risi olib keldimu e, sizlarga video qilyapman mana ushlab turing men tishini ko'rsatib qo'yay mana ko'rindimi akalar tish sakkiz mana mana bunisi tishi bosgan lekin lekin puli ham bosgan buni tishi bosgan to'rtin oyga ketyapti buni ham yuvoshligini ko'rsatib beraman o'zim mana mol nihoyatda yuvor egasi 6 litr suti bor dedi Alloh xolam 1 litrini ham soqqanimiz yo'q Mana. Taylari, bakilari mana qozonlari Xush, xush, xush. mana Mana, xaltalarni ko'ryapsizlar endi bu molni narxi bo'z edi puliga qisqacha qilamiz videoyimizni sababi ikkita molni endi izaqqa olib bormaylik qisqasi pulini aytaman sizlarga yaqin yaqin qilib aytaman olma jup olgan odam ham maza qiladi bo'ylarini ham o'lchaymiz eka metr hozir sizlarga tishlarini ko'rdinglar bo'ylarini o'lchaymiz to'rtinchi oyga ketyapti bo'g'oz liboyga tekshirtirib uoveasizlar xohlasanglar olib borganda u bo'g'oziga alda bu u narsa kerak emas mana molni sog'lish jarayonini ham iloji bo'lsa qo'shib yuboramiz mana shu ikkalasini в общем yuvosh oq yelin buni ham oltita suti bor dedi buni ham soqqanimiz yo'q bilasizlar sog'lig'iga yeb ichishiga hamma yo'g'iga garantiya bir oyga garantiya beraman men mana bu taglarini qaranglar lekin pullari вбhем arzon men pulini aytaman ikkalasini endi ko'pchilik bitta so'raydi ikkalasini jupiga olgan odam maza qiladi ikkalasi даже bitta ena bolani narxiga aytmayman ikkalasiga eshitasizlar hozir bozorda bitta ena bolani narxi yigirma million yigirma million tepasi o'n yetti million o'n sakkiz million bo'lsa ikkalasini pulini bitta ena bolani puliga aytaman e, donalab aytaman endi donalab ham ko'pchilik so'raydi mana shu molimiz hozir o'lchab o'lchagandan keyin aytay jicha sabr qilib turinglar ayt ayt deyishyapti şey endi ekran ortida deydiyu <laughs> qaranglar mollar ham же mashhur bo'lib ketdi ikkikimetrdabmana şapt. shu yerda ushlab turginda men o'zim

plus arqami yo'l kirasi доstavкаsi vodiy bo'ylab бесплатный endi avvalambor xudo ikkalasi akalar bitta sigirni puliga aytdim ena bola sigirni narxiga aytdim ikkalasi bir kunda o'n litr o'ynab kulib sut beraveradi endi uyog'ini o'zinglar hisob kitob qilinglar ikkalasini qonida ikkita bola iloji bo'lsa jup sotamiz agar iloji bo'lmasa dona sotamiz farqi yo'q endi men jupiga e, aytayapman. 17 million 800 ming so'm kami bor Dastavkalari vodiy bo'ylab бесплатный vohalarga kelishilgan holatlarda beramiz kelishgan holatda endi e, bu mollar tez sotilib ketadi ko'pchilik ulgurmay qoladi boshqa bo'ladi meni so'kmanglar chunki sizlar juda ko'pchiliksizlar-da. hamma menga birdek biringlar aka biringlar uka opa singil xola amma xullas kalom shunaqa kimga nasib qilgan bo'lsa mana shu mol 7 million 800 yuz ming so'm to'g'ri tishi bosgan unaqa katta mol emas o'rtacha molu manay o'ylasanglar yetti million sakkiz y millionga bitta kichkina g'unajini beryapti buni ichida yo novoz yo g'unajini bilan birga ketyapti mana sizlarga arzon sotish qanaq bular. mana arqalari zo'r hamma yo'g'i joyida 17 yetti million sakkiz yuz ming so'm to'g'ri eshitdinglar endi men to'g'risi hammanglar meni taniysizlar ko'pchilik ko'radi biladi xonadonimni bilasizlar andijon viloyati marhamat tumani dehqonobod qishlog'i 37. yettinchi xonadon mana idishini qaranglar mana yeb ichish sog'liq salomatchiliklari hamma yo'g'i joyida endi bu mollarni maqtagani nimasini maqtayi endi to'g'ri gap o'zinglar xulosa qilib olaverasizlar endi narxini akalar bomba qilib qo'ydim bular faqat sizlar uchun men to'g'ri gap mana mollar man ikkita molim bor edi uni ana ko'chirib qo'ydik o'zimni ikkita molim bor ular sotilmaydi narxini sizlarga misol qo'ldan kelgancha iloji boricha arzonlarini topib sizlarga xizmatdamiz endi qimmat mollarni chiqarmayapmiz sababi olgan odam bizdan olgan odam foyda qilsin mana shu xudo berib ikkalasi ham novos tug'ib bersa inshaolloh mana shu olgan odamni uyidan to'g'risi otangga rahmat deb bitta duo qilib qo'ysa bizga shu yetadi ozgina qolsin sozgina qolsin bizga dunyo qolmasin rozi rizochilikda bo'lsin hamma narsa rozi bo'lsin bizdan olib baxsin foyda qilsin i yana bizga ana shu odam qo'shnisi mahallasi qarindosh urug'i yana mol olsa nimaga arzon chiqaryapsiz nimaga bu aybi bormi hech qanaqa aybi yo'q biz arzon sotamiz ozgina qo'yamiz ko'p sotganimiz biz ko'p foyda qilamiz qanday degan savolga ko'p mol sotganimiz evaziga mol keladi ketadi mol keladi ketadi bitta molni ustiga 5 million qo'yib uni haftalab sotgandan ko'ra 300 yuz ming to'rt yuz ming besh yuz ming qo'yib o'nta yigirmata haftasiga sotib foyda qilganimiz ming marta yaxshi endi kimdir кому как хочет deydimi anaqa akalar ko'p gapirmay qiziqqanlar nomerimizni bilasizlar to'qsonlik ikki yuz besh yigirma bir yigirma sakkiz qonilarni gumillatib ana qilmadik telegram kanalimiz bor sog'lish jarayonlarini telegram kanalimizga hozir iloj bo'lsa qo'shamiz ozgina telegram kanal chorva baraka 7 da batafsil sutlarni ko'rsatib o'taman chorva baraka 7 telegram kanalimizda ya. ko'pchilik telegram kanalimizni bilmayapti sog'ilishini shu videoga qo'shib yuvoshligini ko'rsatib beryapmiz polniy sog'ilishini chorva baraka 7 telegram kanaliga tashlaymiz <laughs> bu qora molniki yog'li bo'lad bo'ldi narigini soqqi yuvishligini ko'rsatib ber akalar аз mana oyoqlari baylangan yo'q shuy bo'ldi qochib turing Taylar. akalar sizlar bilan marhamatdan sobirjon bo'ldi sog' bo'linglar salomat bo'linglar xudo xohlasa nasib qilgan odamga sotamiz ulgurmaganlarga yana zo'rlari izlanishdamiz mahallalar fermalar hamma joyda izlanishdamiz orzoni yengili bo'lsa xudo xohlasa olib kelib sizlarga video qilib beramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar